Va nihoyat chiqib keldik. Qancha balandligini ko'rib qo'yinglar. Keyin manzaraga ham baho beraverasizlar. Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlar ichra sunganing vijdon go'zal, bu go'zalliklar jamolingdan sening. Har ishing, har so'zu ahkoming buyuk, ham jazoing hamda inoming buyuk, qilganing insonga ikroming buyuk, jannatingdek dini islom. Chiqib kelish bir azobda. Oh. 6,5 soatga chiqib kelman. Arang. Kim necha soatga chiqib kelgan? Kommentariya yozib qo'yinglar ham. Kimdirlar 3 soat, 4 soatga ham chiqadi. Energiyasi balandlar. Bari qiynalib chiqdim baribir 6,5 soat. Endi qaytish bo'lyapti. Hamma o'tirgan mana. O'tirib damdan baqa buvalarni qara. Buvalar damni olyapti. Mana bu qorli joyda qaranglar. Zo'rligini. Ana shunday gaplar. Shunchalar zo'r ko'rinar ekan bu tog'larda suvi.